Tort. Tortdi. Yana bitta tort. Yana bitta ekanmi? Ha, Qara, tortdim. Bo'ldi. Ha, ochildi. Давай. Ani qilinadigan joyi ham ko'rsatib qo'ygin-da, ani. To'xta, mana shu yerda bitta oling mana. Bundoq qilsang, Bo'ldi. keyingi ani ukalarimizga yoki usta akalarimizga yaxshi ma'lumot-da. Bordimi? Bo'ldi, ochildi. Bo'ldi, och eshikni. Xudo xohlasa. Apparat katta to'p olar ekan, bechora apparat kuchantirib oldi. Miau dedim. Cho'chib ulagani o'rnida har ulagani charchillab ketdi. Xudo xohlasa, 27 zavod bo'ldi. Ulab turibsanmi, zavod qilaveraman. Xo'p, Zeekr 007 ga kelganmiz. Eshiklari qulflanib qolgan. Xudo xohlasa, eshiklarini ochib zavod qilib berdik. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Hammamizga nasib qilsin, juda chiroyli mashina ekan. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. O'zi.